yonidan o'tkir hidli, qora rangli selofan paketga o'ralgan holatdagi yoqish qomoda topilgan. Qachondan beri iste'mol qilasiz? Yo, men vaqtli patrulyat qilmayman. Men o'sha anasini qilmayman. Men ichaman. Mast bo'lib uni qulab yuribdi. Qo'liga pichog'i bor. Qattiq mast holatda bular bilan tortishgan, o'zaro janjal chiqqan, qo'lida pichoq bilan bularni tajovuz qilayotgan mahal biz bordik. Bunga nisbatan hozir hujjatlarni taqdim etmayaptilar. Qog'oz protokolga rasmiylashtirishni so'radim. Ma'muriy bayonnomani qog'oz protokolga rasmiylashtiryapmiz. Hamma narsa bor mana. Ko'rsatdingizmi? Yo'q, deyaptilar. Mana o'ki hamma narsa bor. Nima kerak shunda sizlarga? Nega taqdim etmadi? Tintuv o'tkazilganda o'tkir tig'ligisi va alkogol mahsulotlari aniqlandi. Ushbu holat yuzasidan dastlabki hujjatlar rasmiylashtirildi. Roslan. Diqqat markaziga. O'rta pat balkoni, yuqori tuman ichki ishlar bo'limi tungi xizmatga saflandi. Axborot beruvchi kapitan Ahmadov. Salom o'rtoqlar. Rostov. Erkin. Erkin. Bosh boshqarma boshlig'i nomidan buyuraman. Yuqorchi tuman hududida xavfsiz hudud tadbiri davomida tun tadbiriga xizmatga kirishilsin. Xizmat davomida fuqarolar bilan xush muomalada bo'linsin. Xizmat davomida O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining buyruqlari talablari asosida tashkillashtirilsin. Naryad. 10. Xizmat joylariga qarab qadam. Xo'p. Ну, холат бойчи келдиз бу отка. Исмиңиз ким? Фамилияңыз ким? Мен Кадиров Роман. Роман, Кадиров Роман. Кадиров Роман. 82 yilman. 80-yil, xo'p. 11-sentyabrda tug'ilganman. Qachon keldingiz, nima bo'ldi? Qana holat bo'ldi? Qayerda? Holat shunaqa bo'ldi. Iltimos. Bu menda azgina tunjayimda. Tunjayimda. Xo'p. Уже так. Сам для своего потребления. Хоп. Не было. Нема еду чонтагиздаги. Боле, тез гапрури. Чуче, такой. Нема еду зу? Nima qanaqa? Yo'q. Idishga solinganmi nima? O'sha narkomaniya emas, no endi ozgina jaryuqa bor. Jaryuqa? Jaryuqa. Nima u jaryuqa qanaqa tayladingiz uni? Men dalaga borib ozgina topdim. Anaqasi. Qayerdan oldingiz uni? Yovvoyi nashami? Yo, dalada. Yo'q, bu dalada nima u dalada? Qarag' bo'yida. Arg bo'yida o'sib turgan ekan. Qachon oldingiz u narsani? O'zbekistonga aytsam, bir hafta oldi. Bir hafta oldin? Hozir qishku, qanaqa bor ekan bu o'zi? Ha, o'zi o'zi. Anaqasidan, qin, qush, anaqasidan, nima edi? Kun. Qarich, qarich, deb. Hop, kun yaxshi edi. Kun yaxshi edi. Hozir bor ekanmi kanal bo'yi? Endi, mashina. Hop, oldingiz, qatta qovurdingiz. Yuzim. Yuzdami? Ya, yo'q, joyda. Ya, u jaryuqa qanaqa tayladingiz? Tayladingizmi o'zingiz? Yo'q. Nima qildingiz? Sotib oldingizmi? Ha. Ha, sotdim. Ha, o'zim. O'zimga ozgina qoldi. Iste'molingiz uchun oldingiz. Ha. Hop, qanaqa tayladingiz uni? Qanday? Butilka.
Hop. Nima qo'yishdingiz? Yo'q, ha. Iste'mol qildingizmi? İstemal qildingizmi? Nima, yo'q soldingiz? Kimlar, ya'ni iste'mol qilishdimi, yana kimlar? Yo'q. Bitta o'zingizmi? Bitta o'zimga ozgina. Sheriklaringiz bormidi? Yo'q. Ko'rdimmi o'tdan daladan o'tganingizni? Ha. Anaqasini uchta bor. Ozgina bor. Ha, o'zi mana qasini qora ekanda qachondan beri iste'mol qilasiz? Yo, men вообще patrulyat qilmayman. Men o'sha anaqasini qilmayman. Men ichaman. İçəs. A, nimaga oldingiz bo'lmasa iste'mol qilasiz? Endi ozgina endi. Ko'rganmi? Bilarmizmi oldin iste'mol qilganmiz? Ha? Ozgina ozgina. Yo, faqat o'zimga. Rost. Olat bo'yicha nima bo'ldi? Xuddi o'sha narsani yozasiz. Xo'p. Bilib turaman. To'g'ri. Da, bey o'chib o'tamlar. Navruz mahallasida xizmat olib borayotgan vaqtimda shubhali ko'rindi shaxs. Tez endi orqasidan borsam, meni ko'rib, undan da tez uje yugurib ketdi, harakatlanib boshladi. Yoniga borib o'zimni tanishtirib, shaxsni tasdiqlovchi hujjatini so'ragandi, yo'q dedilar. Keyin shubhali ko'ringani sababli ichki ishlar bo'limiga olib borib, xolislar ishtirokida shaxsni tintuv o'tkazdim. Yonidan qora kurtka, oldi tarafidan zamokdan qora rangli o'tkir xilli salofanda modda topildi. Bu zarivqada? Zarivqani rangi ko'kimtirmi, to'qmi? Endi shunchalik narkotik emas-ku? Yo'q, daladan olingan narkotik deyilmaydi, endi u ekspertiza xulosasidan keyin aniq bo'ladi, bizlar ekspertizaga beramiz, o'shandan keyin aniq bo'ladi. Shunday. Rostman. Qodirov Raman yuqori sud tumani Navruz mahallasida yurgan paytda profilaktik inspektori tomonidan shubhali ekanligi aniqlanib, yuqori sud tumani ichki bo'limi binosiga olib kelingan. Shu paytda ikki nafar xolis ishtirokida shaxsiy tintuv qilingan paytda yonidan o'tkir hidli qora rangli salofan paketga o'ralgan holatdagi yopishqoq modda topilgan. Hozirda mazkur holat yuzasidan hujjatlar rasmiylashtirilib, yopishqoq moddani tarkibini aniqlash maqsadida kimyoviy ekspertiza tayinlangan. Ekspertiza xulosasiga asosan qonuniy qaror qabul qilindi. Olib kelganimiz sababi ayollari u qaynasi uyga kelganda qaynasi turmush o'rtog'ini davolash uchun uyga olib kelgan. Olib kelgan paytda bu fuqaro qattiq mast holatda bular bilan tortishgan, o'zaro janjal chiqqan, qo'lida pichoq bilan bularni tajovuz qilayotgan mahal biz bordik. O'zlarini oilalariga tajovuz. O'zlarini oilasiga tajovuz qilayotgan mahal. Eshitdik, biron bir kuchliroq tan jarohati yetkazib qo'ymasligi uchun bular qo'ldan pichoq olib qo'ydik. Olib qo'ydik emas. Bular Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasining 102 ishonch raqamiga qo'ng'iroq qildi. Keyin biz 15 minut vaqt oralig'ida yetib bordik. Borgan paytimiz shunaqa holat. Bular mast holatda eshikni ochgan paytda mast holatda chiqib keldi. Qo'lini pichoq olib qo'ymagansiz. Ha, xo'jayinimni bandasiga olib keluvdim. Bata yotishlari kerak edi. Bu qiyoq qiyoq. Xotinim bu. Mana shu pastayan pastayanning ahvoli mana shuda, aroqni ichib olib mana shunga qim bermaydi. Bir hafta oldin buni qo'l oyoqlariga pichoqni tilitib o'ldiraman dedi. Kelsak xotiniga. Mana buni xotini pichoqni olib buni ayollarni tilitib o'ldiraman debdi. Biz banisadan keldik, doktordan kelsak buni mast bo'lib buni qulab beribdi. Qo'liga pichog'i bor. Men borib buni to'ssam pichoqni shunday qildi, mani qoshimni shunday o'rtasidan kesib tashladi. Bormi mana shu qoshimni o'rtasi? Shu bilan men tashqariga chiqdim, qo'liga pichoq bilan qulab beribdi. Ertaga dori ich olib beraman, aroq ichma deganimga meni urdi, men ichaman seni ishing nima deb 2-3 kundan beri urishdi. Shunga keyin ota-onam kelib qoldi.
Her gün içerdi, yangı botta sabda kıladı oldu. Her gün cancel bana şu, ahval şu. Niye vahliyle içkişler zorla kaldırmıyor? Ne için mertebe bir bülak rahmet doğru sıkıya turardı? Bu üçüncü mertte gelişi. Bir yüzü dokuz bilen bir düştü, iştirafı yoktu. Bir mertte yana kamak koydu, çıkardı. Rakam bu içe müracaat kılıştı. Bize 10 milyon traktör aladı, yetip aldı. Borgen halatımızda. Hala güzel market, magazinin aldı Turgen Ege. Şu bulan bu halamından uyge borgen payetimiz. İşini takılırken bizde. Bulan hocayınlar çıkıp geldi. Çıkıp gelen payda bu yüzden maslığı şundan malum doktorlarıydı. Kırı vardı. Kaynatası yan varken, bulan otalar yan varken. Şu bulan kolu da hakikaten bıçağı varıydı. Bıçağını gelin op koydu. Bulanı uşu coydu ve kanak durup korku bulmasını için iç kişiliği doğruları yok ki, op geldi. Az yakında kanaka çağrı korladı. Nemeyi bakışımız ki, hani bir yerde kaynaları, ayolları, bıçağı bulan taşlanıp, hatta ki tan jarohati ham yetkazilgan. Bundan tashqari mana janjini kichkinagina farzandlar ham bor. Qarqonda bu hozir pichoqni ham ko'rdik. Nima deydi? Har bir ularning hayotiga hozir xavf tug'diradi deydi. Holat yuzasidan o'zlarida masalan. Holat yuzasidan xolaga sud tibbiy ekspertizasini tayinlaymiz. Ekspertizadan qanaqa yengil yoki o'rta og'ir tan jarohatiga qarab bularga qonuniy chora ko'riladi. Turmush o'rtog'iga O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi Kodeksi 187. maddasi 2. kısmıdır. 183. maddası da mayda güzellik boyunca kanuni çağrılık oluyor. Hurmatli fuqaro. Uyga o'tadi. Yoningizda shaxsiy tasdiqlangan hujjatlaringiz bormi? Yo'q. Uyim mana uyingiz qayerda? 2 uy narayoqda. Nima qilib yuribsiz ko'chada? Ichib olganmisiz? Ozgina ichganman. Ozgina ichgansiz. Ruxsatingiz bilan yoningizni tekshirib qo'yaman, nimalar bor. Qarshilik bo'lmasa. Ha, qo'lim toza, ko'ryapsiz. Bo'ldi, bo'ldi. Mana tekshiraman. Qo'ydim. Boyagini aniq qilib olaman. Nima bu? Aroq, ha? Ha, pustoy butilka. Pustoy butilka. Bu chi? Ye, mana shuni qattan tiqib qo'ydingiz buni. Maniki emas bu. Telefonimga tegman. Yo, telefoningiz qaytarib beraman. Prosta cho'ntagingizda yana ortiqcha narsa bormi, yo'qmi? Taqlangan narsa boshqa narsa yo'q-a? Mana shu pichoq meniki emas, aytib qo'ying. Sizning cho'ntagingizdan chiqdi, men qo'limni ko'rsatdim, to'g'rimi? Vachir, bo'ling. Bunaqa pichoq menda umuman bo'lmaydi. Umuman, men sizni ko'zdan kechirdim. Yoningizdan mana shu o'tkir tig'lichingiz chiqdi. Yo'q, menda bunaqa pichoq bo'lmaydi. Unda kimniki bu? Qattan oldi. Sizlar boya men bilan yurganlaringda meni anaq qilib qanaq tashab qo'ydinglar. Men bilmayman. Sizda nima qiladi bunaqa pichoq? Bilmaymanmi? Men sizni qo'limni ko'rsatdim. Yoningizda mana sherigingiz yoningizda tekshirdim. Ko'rsatganingizni bilaman. Men sotib qo'ymadimmi sizni? Menga qarang, hurmatli fuqaro. Boya, hurmatli fuqaro, men sizni yoningizga sotib qo'ymadim. Ishlagan paytlaringda shunaqa qilib tashab qo'ydinglar. Men bilmayman. Men любой заява anaq qilib yuboraman. Kerak bo'lsa bor-ku. Qiling, boshimga tekshirdim, yoningizga aniq qilmayman. Pichoq meniki emas. Mening отпечатк пальцем yo'q bu yerda. U tekshirdim. Topinglar. Полный рост. Хоп. Men ushlamaganman. Yoningizda hozir hujjat yo'q, hech narsa yo'q. Yashash joyingiz qayerda? Mashhitda. Mashhit mahalla nomi nima? Yigota, Yigotaning Oqibat ko'chasi. Oqibat ko'chasi nechinchi uyda yashaysiz? 22. Nima ish qilasiz? Svarchikman. Hozir biz bilan ichki ishlar bo'limiga boramiz. O'sha yerda siz shaxsingizga aniqlik kiritib, sizni ichki ishlar bo'limiga olib boramiz, hurmatli fuqaro. Bor-ku?
Yani bormayman. O'sha yerga borib siz. Savol qildinglar. Aytdim. Mana qarang, hurmatli fuqaro, boramiz. Siz shaxsingiz aniqlaymiz. O'sha yerda o'zi ishchi guruh bor, u yog'ini o'zlari gaplashadi. Qanaqa holat hozir? Bular ham kelyapti, ikkita fuqaro kelyapti. To'xtatdik, o'zimiz tanishtirdik, ozgina ichgan. Qatta turasiz desam, mana shu mahallada turaman dedi. Mana ko'rdingizmi, pastava qildim men. Mana pistol, mana pichoq bormi? Menda bo'lmaydi. Olib kelyapti. Kelyapti, yonini ko'rdik. Mana shu narsada chiqdi. Pichoq menda yo'qdi. Ichgan. Endi bilmadim aka, men sop qo'ymadim, yonida qarab turibdi odam. Bunday pichoq bo'lmaysa edi-ku, menda bilasiz-ku. Mening mashhurda ko'rdik. Ketdik, boraylik, ichki ishlar bo'limiga, o'sha yerda shaxsingizga aniqlik kiritamiz, hurmatli. Marhamat qilib biz bilan mashinaga o'tirib oling. Shuni o'sha yerga boramiz, u yog'iga shaxsingizga aniqlik kiritiladi. Haydovchi 10R225V bo'lgan Gentra transport vositasi 320 metr yo'l belgisiga amal qilmasdan qatnov qismida yo'lovchi olganligi uchun to'xtatildi. Yo'q, hujjatlarni talab qilgan paytda hujjatlarni taqdim etmasdan kimgadir telefonni ulaverdi, xalq so'zlarini haqorat qilib, telefondagi odam "Ber menga telefonni ber ulaver" deb yozib turib, men gaplashmadim odam bilan. Chunki yaxshi gapirmaganligi uchun, chiroyli gapirmaganligi uchun. Unga nisbatan hozir hujjatlarni taqdim etmayaptilar. Qog'oz protokolga rasmiylashtirishimizni so'radim. Ma'muriy bayonnomani qog'oz protokolga rasmiylashtiryapmiz. Ey, yo'l patrul xizmat xodimiga hujjatlarni taqdim etdim. Men hamma narsani hujjatlari taqdim etdimmi? Bitta prava bermadim, shu bo'ldi. Haydovchilik guvohnomasi avtomobil boshqaruviga ega emasligingizni bilasizmi? Nega sabab? Haydovchilik guvohnomasi. Nega guvoh sunnomi bo'lmaydi, okey? Hamma narsa bor mana. Ko'rsatdingizmi? Yo'q, deyotdilar. Mana, okey, hamma narsa bor. Nima kerak shunda sizlarga? Nega taqdim etmadingiz? Mana, okey, hamma narsa bormi? Ular yetdi menga, neta o'zi harakat qilib qo'ydi. Ya'ni, ha, keldi, onam oldingmi? Endi oldim dedim. Uzr so'ranam o'rtog'i amallarimdan, kechiring bir safarimni. Buni oling, okey, qo'ya oling, nima? Şu, sen bittin. Telefon kullan. Okey, yapılaşın onu. Telefon normal. Kimde telefon kullan? Şu. Kasiye telefon kullan şu. Yazı tizi buldun mu? Kana neyse ben? Bu kameram yazılı günde kurmadın efendim. Okey, hemen aradım. Yazı tizi buldun. Bana başladım. İsim familiyem, kattana kalmış. Hamasın sokatını. Rasmiylashtirib kelyapman, adresni yozdim, pulga tejishini. Sizga nisbatan 327-chi yo'l belgisi amal qilmagani uchun yozib rasmiylashtirib beraman, ma'muriy bayonnoma. Qog'oz protokolga. Nima bo'yinsinlar shunda? Odam olganim uchunmi? Albatta, yo'lni qatnov qismini to'xtatib, odam olganim uchun. Yo'l patrul xizmat xodimiga e'tiroz bormi qarab? E'tirozim yo'q, okey, e'tirozim erta bo'ladi. Yo'q, hozir e'tiroz bormi? Erta bo'ladi, okey. Yerda xalq qilaman. Hozir so'rayapmiz, e'tiroz bormi hozirgi holat yuzasidan? Ha, e'tirozim bor. Nima hozir yo'q deb endi bordi. E'tirozim bor, aka, men o'zimga gaplashaman, bo'ldi. Nima e'tiroz bor? Hozir? E'tirozim bor, aka, mendan hali hech narsa so'ramang. Men tek pasport olaman. Xodim o'zini xizmat vazifasini bajaryapti. Yo, xodim o'zini vazifasini bajarayotgan bo'lsa, aka. So'rayapmiz. Bo'lib o'tgan voqea yuzasidan yo'l patrul xizmati xodimiga e'tirozingiz bormi? Bor, bor. Nima e'tirozingiz bor? Bor, okey. Sizga qo'pol munosabatda bo'ldimi? Yoki qanaqadir noqonuniy xatti-harakat qildimiki? Qanaqa e'tirozingiz bor? Hozirgi holat yuzasidan. Qanaqa vaziyat? To'rtta xodim turibdi. Hurmat. Baribiroq qoidani buzibdiz, to'g'rimi? Buzganmandir. Sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma tuzib beraman. Alini qurdim. Ishonchnomangiz bormi? Davenistib. Qonun va yo'l harakat qoidasining 3-bandini buzdilar. Ya'ni burish chizig'ini bosib qayrilib kirdi avtoturargohga. Qattan burilish kerak shuni. Haydovchilik guvohnomasi o'qiganmiz, yo'qmi? O'qiganman. Yo'l belgilari bor, yo'l chizig'lari bor, bilasizmi? Bu qanaqa yo'l chizig'i turibdi? Mashinadan favorit qilib yuraman, o'qiysan. Favorit qilib berasiz, necha marta favorit qilib yuraman? Bu yoqdan bu yoqqa do'man. Men bu yoqdan. Endi oxirgisi bo'ldi. Sizga ma'muriy bayonnoma tuzaman. Ikkinchi qayrilmaysiz, xo'p? Kitobni ochib, 3-bandini o'qib oling, hurmatli haydovchi.
haydovchi harakati davomida svetoforni taqlovchi qizil chiroqda to'xtab turgan joyda svetofor ta'sir doirasida avtolovdan yo'lovchi tushirib harakatni davom ettiryapti. Ushbu holat bo'yicha to'xtatib ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. Sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib beraman. Hurmatli aziz haydovchi, sizga belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiraman. Kelgusida ushbu holat qaytarilmasin. Tushunarli? Hali yengilroq bo'ling, student edim. Qayerda o'qiysiz? Skilturnida. Skilturnida. Ha, yo'l kira ishlab yurmanda. Ay bizga tushunmaymisiz? Turaman. Kelgusida bunday qattiq harakat sodir etmang. Sog' bo'ling. Yo'l harakati qoidasining 31-bandini buzdingiz. Ya'ni svetoforni taqlovchi qizil chiroqga kirib ketdi hurmatli. Qaysi chiroqda o'tdingiz? Sariq harakat qilish bo'lganda tezligim 60 edi o'shaning uchun. Ha, o'sha qizil chiroqqa o'tib keldingiz, to'g'rimi? Qizil chiroqqa o'tmadim, sariq o'tdim. Ko'k harakat qiluvdi. Sizga nisbatan ma'muriy bo'yin. Mayli, videoda anaqa qiling. Isbotlab bering, shu to'g'ri o'tganim yoki men aytaman. Hurmatli haydovchi, boshlaganda o'tdi. Hurmatli haydovchi. Mani xizmat vazifamga sizni qoidabuzarlik isbotlash kirmaydi-da. Xo'p, nima kiradi? Men aytaman, ko'p chiroqda. Vazirlar mahkamasining 975-inchi sonli qarori bor. Qarorda yozilgan. Vizual kuzatuvimda siz qoidabuzarligingizni ko'rdim-da men. Menga shu narsa yetarli. Nega sizga? Marhamat. Men aytaman. Marhamat, e'tirozingiz bo'lsa. Ko'k chiroq, margatganda men o'tdim deyapman. Oltita odam ko'rib turib qizil chiroq o'tganingizni. Qizilda o'tmagan bo'lsam, aka kamera bor. Qaysi chiroqda o'tdingiz siz? Aytaman, ko'k harakat qilish boshladi, uspet qilmasligimni bilganim uchun o'tib ketdim, aka. Qaysi chiroq qo'ydi? Sariq chiroq qo'ydi. Tushunarli. Sariq chiroq o'tish mumkinmi chiroqda? Mumkin emas, lekin men ilojim yo'q edi, aka. 60 tezlikda o'tgan. Chiroqxona o'rtasida to'xtamanmi? Telefon raqamingiz 93. O'tgani qorong'i vaqtda yorug' chiroqdan to'g'ri foydalanmay kelyapsiz. Yorug' chiroqlarga to'g'ri foydalanmaysiz. Nima sababdan, hurmatli haydovchi? Mashinani birini oldim, endi ozgina ko'rsatib olish kerak. Texnik nosozligingiz bor ekan-ku, ko'joni. Marhamat, avtolovni me'yoriy hujjatlaringizni taqdim etib yuboring. Mashrabov Murodjon. Sizga nisbatan elektronik ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib beraman. Avtolovingizni texnik nosozlik va boshqa turdagi kamchiliklarni bartaraf etib qo'ying. Sug'urta polisi qayerda? Aka, bugun hozir mashinani olganman, ertaga. Sug'urta polisini taqdim eting. Sug'urta yo'q, aka. Qolaqmadingiz? Bugun oldim mashinani. Avtomobil o'tirishdan oldin texnik ko'rikdan o'tkazib olmadingiz o'zingiz. Bugun oldim, hali bu narsalarni ko'rganim yo'q. Farasi o'chuvdi. Oldinda ketayotgan haydovchi orqada mototsikl kelayotgan bo'lishi mumkin degan fikr kelishi mumkin. Chunki bitta faradan ko'rinmaydi. Nega shunga e'tibor qaratmadi? Sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiraman. Avtolovingiz texnik nosoz bo'lsa, avtolovni kech holatda boshqarish kerak emas. Tushundingizmi? Yorug' chiroqlardan to'g'ri foydalaning. Men qizil chiroqni o'tganingizni ko'rganim uchun men sizni to'xtatdim. Qaysi Lacetti turibdi? Qora Lacetti chiqib keldi. O'rtaga, okey. Men Lacettini ko'rmadim, lekin sizni margat qilib kelyapman, okey. Kimga? Mengami? Yo, sizga emas, Lacettiga. U chiqib kelyapti menga. Lacetti o'zini yo'lda chiqib kelyapti-da, siz qizil chiroqqa o'tganingiz uchun. Ke, bu damas, okey. Hech narsaga anaqa qilmaydi-ku. Javob berganda mayliga, abizi bo'lganda. Hurmatli haydovchi, e'tiroziz bo'lsa, marhamat yuqori turuvchi organlarga. Ma'muriy bayonnoma e'tirozim bo'lar. Tuyman. Bemalol. Murojaat qilsiz bo'ladi. Sal nohaqlik bor. Inspektor Qurbonov, Yuqori Chirchiq tuman inspektoriman. Yaxshi aytib oling, oq yo'l. Sizdan topish muammo emas, aka menga. Nimani? Yo, bo'ldi, sobini. Bari top, nima qilasiz? Vazifa to'g'ri, mendan deylar. Yo'q. Qaror.
Yuqorchi chiqdi tumani hududida o'tkazilayotgan xavfsiz hudud va tun tadbiri davomida o'zimiz biriktirilgan ma'muriy hudud hududimda tungi xizmat olib borayotgan vaqtimda ma'muriy hududimda harakatlanib ketayotgan fuqaro menda nima gumonlanuvchi sifatida uyg'otganligi uchun ushbu fuqaroni ichki ishlar bo'limiga olib kelindi va ichki ishlar bo'limiga olib kelinganda fuqaroni yonidan tintuv o'tkazilganda o'tkir tig'li jism va alkogol mahsulotlari aniqlandi. Ushbu holat yuzasidan dastlabki hujjatlar rasmiylashtirildi.